Hozir ko'rgan videoyinglardek lafdan yasamoqchi bo'lsanglar, mana sizlarga qolipi. Ko'rib turganingizdek, bizda qolip juda ko'p, assortimenti. Hozir sizlarga obzor qilib beramiz. Buni narxi 80 ming so'm. Mana shu ikkitasi 80 ming so'm qolipi. Narxi boshqacha modellari kerak bo'lsa, mana shu 2 xil modeldan bor yana. O'shanda bizda 3 xil model bo'lyapti. Lavot yasamoqchi bo'lsanglar, uni ham qolipini olib kelganmiz. 2 xil model. O'zini mexanizmlari bilan narxiga keladigan bo'lsak, bunisi 80 ming so'm, bunisi 70 ming so'm. Katta qolipimiz ham bor. Ikkina qoliplari bilan buni lagan qilib ishlatib, bunga chaqchuq soladigan qilib yasasanglar bo'ladi menimcha. Imamnaqa mayda qoliplarimiz ham bor. Patarelka, bunaqa kartinka qo'yadigan seylar bo'ladigan. Buni o'zingizlar yaxshi bilasizlar, nimalarga ishlatishni. Taxtakash yasasanglar bo'ladigan qolipimiz. Bu Ramazonga mos sun'iy qolipimiz. Mana bu sanfetga qo'yadigan qolipimiz. Bu yoqda bunaqa baylik qolipi har xildan. Bular arzonroq, narxi 25 mingdan. Bu yoqda mana shkatulka yasasanglar bo'ladigan qoliplar. Bundan stol yasasanglar bo'ladigan qoliplardan bor, 2 xil modeli. Xo'p, bunisi qalinroq, bunisi ingichkaroq, lekin razmeri katta. O'zini bunaqa oyoqlari bilan komplektda